Assalomu alaykum, Kamol Dunguz kanalini muntazam kuzatib borayotgan akukalar va opa singillar va chorva ishqibozlari. Mana bugun 25-aprel haftaning yakshanba kuni Jizzax viloyati Osiyo chorva bozoridan mollar va qo'ylar narxlarini qo'ldan kelgancha so'ngda qilamiz hozir. Kamchilik xatolarimiz bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz do'stlar, obязательно obuna bo'lib, podpiska tugmasini bosib qo'ying. Bizni videolarni birinchilardan kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Hozir bo'lmasam biz bir chekkadan boshlaymiz. Qo'y bozor Adelni bo'ladi va mol bozor Adelni bo'ladi. Podpiskada bo'lamiz. Video ostida bittadan like'ingizni qoldirib komentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Narxlar juda ham arzon deyapti. Hozir o'z ko'zimiz bilan ko'rishga muyassar bo'lamiz. Qani biz boshladik. Mana biz do'stlar, chorva bozoridan boshladik. Mana bir sifatcha g'unojin turibdi ekan. Shundan boshlaymiz. Qo'ldan kelgancha kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Like'ni bosib, podpiska qilib turamiz. Mana boshladik. Qancha bo'ldi dedingiz? 5.300.000 bo'libdi mana. 5.300.000 sifatiga gap yo'q. Zo'r, semizgina ekan. Chiroyli. Mana bu yoqda taxlab qo'yishibdi ekan. Voy, xormangizlar. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'ldi ekan bular? Aytingchi, mana u qancha bo'ldi, bu qancha bo'ldi? 69dan qiladi, barini. Bir joyda 69dan. 100 ming kam 7 milliondan, ha? Qochmaganmi bular? Qochmagan, ha? Ana do'stlar. 6 million 900dan bo'layapti ekan. G'unojinlar lekin zo'r. Hali qochmagan ekan. Xudo xolasa qochadi. 900 ga qo'ysangiz qochib ketadi bular emas. Sifatiga gap yo'q. Ana do'stlar. Sifat gap yo'q. 6 million 97 dan bo'lsa ketar ekanda aka. Ayyo 7 dan ham bermaysizmi? Telefon nomer beramizmi? Ha? Telefon nomer? Kimda var telefon? Ya sifat yaxshi endi ishqozlar oladi 100 dan ko'p ketadi. Ha, yaxshi soting. Loyim sotingki agar sotmasangiz. Aytas. Ha do'stlar, sifatiga gap yo'q. Men qo'yib bermoqchi bo'ldim, o'zlari xohlamadi. Hormangizlar. Qancha bo'ldi yana bola? 9 million, ha? Bolasi? Bolasi Roch ekan, 3-chi bolasi 9 million. Ha do'stlar, arzonlardan ko'rsatamiz. 6 million 850 oldi, ha? 6 million 850. Bolasi nima ekan? Irg'ochmi? Ha, novosmi? Bolasi novos ekan. Mana enasi, siz ozgina kichkina jaydari. Mol ekan, lekin arzon olishibdi. 6 million 6 850 dedi. Zo'r. Mana bu yoqda katta sigirlar ham bor ekan. Mana do'stlar, katta sigir 12 million bo'libdi, bolasi yotgan, ho'kizchi ekan, qora. Bezovta qilmaymiz, turg'izib. Qancha suti bor? Qancha suti? Palla. Palla. Yangi tug'ilgan. Ha, palla. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi, ha? Yaxshi. Ular qanchadan bo'ldi? Qancha bo'ldi bu? Qancha bo'ldi bu sigir? Endi 11.5. Nechinchi bolasiga? 3-chisiga. 11.5 bo'lyapti ekan. Bolasi novoscha. Hop. Yaxshi sigirlar bor ekan. Nomerni qoldiramizmi? Telefon nomerni. Farqi yo'qmi? Qani bosdik, ayt. 99lik. 575 45 00. Qara lekin telefon qilsa javob ber. Mol qolmadi deb, ana nima deydi? Qaysi? Ferma. Ferma tekshiruv ketyapti. Xudo xolasa bo'lib qoladi. Mana shu holatda do'stlar.
Xo'p, do'stlar, mana bu yerda antiqa sigirlar chiqibdi, shoxi uzun, uzun. Xo'p, o'zi ham paroda. Qancha bo'ldi deyapsiz? 8 million 700 yil. Bumi? Bolasi? 10-chi. Irg'ochi bolasi. 8 million 700 bo'pti ekan. Bolasi irg'och birinchisiga ko'yam. Birinchi bolalari. Men mana uni shoxiga qiziqdim-da, lekin qanday u darajaga yetgan? Yomon apasiniki. Zot shundayda do'stim. Bu belli galofa bular. Namanganda bir Elmurod degan oshnam bor-da, shunga bir xat salom aytib qo'yay. Elmurod degan bir. Bo'ldi, mana o'zida bor, o'zida. Bo'ldi mana. Ayting, gapiring, gapiring tez-tez. Sigirni shuning onalari-da, sigirning bolasi. Ha, ha, ha. Va qani salom aytganingiz aka? Aka, salom. Elmurod aka. Mana sigiringiz. Hech kim olmayapti demadingiz-da. Yaxshi barakasin dersin. Xo'p, do'stlar, mana bu yerda dahshat sigir sotilibdi, Qirg'izistonning parodasidan, Olatov paroda deydi ekan buni. Sifatini ko'ryapmiz. 12 million toza bo'ldi. Bolasi novoscha. Yorg'ochimi? Pulni endi sanayaptimi? Ha. Mana, lekin toza sal aloq qo'ydinglar. Ko'kidan ekan-ku bu, bu ko'kidan. 10 ta bo'ldi. 12 tami 10 tagami? 12 bilan bo'ldi, hozir 10 ta beraydi, qolganini yetim beradi. Ha, yaxshi, barakasin desin mana. Shunikam o'tdi. Qani bizga endi desam. Vali barakasin desin. Do'stlar, mana ko'rdik, savdoni 12 million top tozaga sotildi, yaxshiroq. Yaqindan ko'rsatamiz. Sigirga 5 ketdik, lekin like'ni bosib qo'yamiz sigir uchun. Yelinlari ham zo'r ekan, 10 ta sutiga javob deyishyapti. Bolasi mana novoscha. Xullas, biz davom etamiz do'stlar. Yaqin novoslarga o'tamiz. Mana 10 million top-toza bo'libdi, buni ham aytib o'tib ketamiz. Sifati yaxshi ekan, bolasi g'unojin, ha? Urg'ochi top-toza ekan bolasi ham. Nechinchi bolasiga? 3-uchinchisiga 10 million toza bo'ldi. 10 million toza bo'pti, berishmabdi. Mana orqa tomonlaridan aylantirib ko'rsatamiz. Bu 13 milliondan 7 ta. O'zimda olib qo'yman. Yo, bo'ldi, bo'ldi. 7 ta ovoz. U sizdanmi, amak? U yana bo'ldan tashqari o'kiz ham boqasiz. Yaxshi. Kurkem bor. Kurkem bormi? Ha, gap. Gap yo'q, gap. Do'stlar, mana 7 ta novosni 13 yarimdan so'rayapti ekan, bermabdi. Har xildan bor. Shunda go'shtga qanchadan hisoblanyapti hozir bozorda? 250 kg. Yo'q, kilosini qanchadan? 60 mingdan. 60 mingdan, ha? Do'konda 65 dan sotyapti. Bozor 65 u, do'konda 65, 70 gacha sotyapti. Toshkentda 80. Tushunarli. Ha, bor, baraka. Qaysi savdo bo'lyapti ekan bumi? Qancha chiqdi? 9800 a? 8 qilsammisiz, siz buni ko'ndirib olay, hammasi. 9 million 800 ga bozor ham tushganmi? Qancha tomondan beri chiqib oldi, mayli. 9 million 800 bo'pti, uni olamiz. Ha, bu shved kimdan ekan? Aka. Xo'p, do'stlar, bu yerda ikkitasi 30 million bo'libdi, shved bilan ola paroda. 30 millionga savdo pishibdi. Bularni dalshi boqsa bo'ladi, semiradi bular. Buni ko'ryapmiz. Orqalari 15 milliondan 30 millionga ketibdi. Mana yosh, hali ancha yoshga o'xshayapti. Qarangizlar. Bu yoqda ham. Yerdagi. Mana nima qatdi? 8.5 million bo'pti mana novoschamiz. Bu yoshidan o'tgan. Yoshidan o'tgan, ha? Sifatiga gap yo'q, 8.5 million bo'pti bozor.
Qaysini? Yo, ularni oldim, 7 ta o'kizimi? Ayyo, endi. Xo'p, aka, mana talablarga ko'ra sizni olyapmiz. Qanchaga bermadingiz endi? 9 milyon 300 ga bermadingiz, ha? Mana akamiz novosi. 9 milyon 300 ga berishmabdi. Anaqda boya 7 ta novosni 90 necha millionga bermadi dedi. Eko 10. Ha, ikovini 10 millionga so'rayapsiz, bermayapti. Sherik, nima qilasiz? Birinchi savxoz chiqaring. Birinchi o'tayotgan bozorga kiryapti. Birinchi savxoz talpaki mamda bemalol olamayman, birinchi savxoz. Bozor ko'rsatish kerak, odam ko'proq bo'lsa. Kattar trezor bozorni keyin boraman. To'g'risida. Birinchi savxozga boraman, molni yarmi ko'rinadi faqat. Xo'p, men bu yerda ham novoslar savdo bo'lyapti ekan. Qir bir bir. Qaysi biri? Qaysi biri? Bunisi 41 ga. 4 million 100 ga savdo bo'lyapti buni. Yo'q, bermaydi baribir. Chekini o'tib beringlar deyapti. 4 million 100 ga. 41. Chekini. Qo'sa 5 million. Tamom ekan, to'xta. Chek qancha ekan? Tushmi? Bardam. Kichkina kichkinalardan ko'proq olamiz. Mana bu yerda chiroyli novoslik. Aka qancha bo'ldi novoscha? 41, bu ham 41 bo'ldimi? 4 million 100 bo'pti mana. Sizga qancha bo'ldi aka? 44. 4 million 400. Yaxshi. Eko 8 million ha? 2 ta novos 8 million bo'pti. Ha? 32 so'raydi. 3 million 200 bo'pti mana. 3 million 100 bo'lyapti. 3 million 100 bo'lyapti ekan. Oldingizmi amak? Qaytdimi? Qanchadan? 5 yarim. 5 yarimdan qaytibdi. 45 qilyapti. 43, 44, sifat yaxshi ekanda. Do'stlar, 43, 44, 45 gacha qipti bozor. Ovozcha. Yaxshi. Qancha? Salom. Mana Moskvaga ham salom. Bozor qanday? 3,5 million qildi. 3,5 million qildi. Dalada yurgan novoschada, ha? Ko'chat novoschi ekan. 3,5 million. Narx qancha tashabdi lekin? Narx tashagan, lekin go'sht qimmat. Nimaga? Narx tashagan, go'sht qimmat. Nima deb o'ylaysiz? Menimcha yem qimmatligi uchun bo'lyapti. Yem qimmatda? Yem qimmat, bozorda go'sht qimmat, bozor arzon. Men shuniga tushunmayman-da. Nimaga bunday? Oson emas, ha? Shunday, shunday. Mayli, bozoringizni bersin, amak, xo'p, sog' bo'ling. Qancha bo'ldi aka bu? 3 million 650. Mana. Ekovini 46 qildi. Mana eng kichkina bozorda urg'ochi uzoqchalar. 4 million 600 bo'pti ikkitasi. Do'stlar, mana bu semiz molimiz 10 million 100 bo'pti ekan. Mana ham yirik 10 million 100 bo'pti. Qanchadan bo'ldi uni ochinglar? 47 48 52 dan qilaymiz. 47 48 52 dan. Telefon nomer bormi? Bor. Aytingchi. 99 da. 99 kodi bilan 747 747 58 50. 58 50. 5 ta bo'lsa top beramiz. Bo'ldi. Topib bera olmay qolasizlar.
Xullas dostlar, aloqaga chiqamiz. Qaysi savdo bo'lyapti degan? Bu yoqmi? O'rtadagi. Qancha bo'ldi? 5000 so'm o'tadi. Mana shu bo'lyapti videoga. Yoqdan. Qanchaga chiqdi? 25000 o'tadi. 50 g'dan bergan o'zicha. Bor 50. Bor barakanmi? Yo'q. Bor. Yo'q. Nima ayli barakat. Aytayapman, yetmaganini yana bergan. Bor baraka yo'q. Beraman aka, bir biroz zararga beribdi, hamma mol barka. Ey, deraymiz zarar. Ayli mayli aka. Olar men arzon olay deydi, sotarman, qimmat sotadi ertalabki. Ertalab 52 dan qilganda to'g'rimi aka? Qulaymi? Shundaymi? 2000 qizarcha.